Mesela render deyiladi, qilgan ishingizni render qilib ko'rasiz, xira xunuk narsa chiqadi bo'shdi. Men o'quvchilarga to'xta bunga qarama deyman-da, e'tibor qilma deyman-da. Yaxshi o'qib turib ish topa olmay yurganlar bor. Shunda professionallar bor. İş topolmay qiynalib yurgan bo'lishi mumkin, lekin o'rtacha darajada bilib 2000 dollar yoki 1000 dollar topib yurganlar bor. U ko'chadagi odam mesela 1000 dollar topish uchun necha uch oy to'g'ri ishlaydi, lekin yig'olmaydi ham o'sha pulni. Mesela divanda joylashtirayotgan bo'ladi, oldiga gul qo'yadi, chiroyli. Ko'radi, qiziqishlari ham oshib ketadi. Ismim Umid. Hozir 27 yoshdaman. Oilaliman, bir nafar farzandim bor. Xo'p. O'zasida iqtisodiyot universitetida o'qiganman. Yo'nalishim sal boshqacharoq bo'lgan. Keyin vaziyat taqozosi bilan, qiziqishimiz bilan shu interior dizayn yo'nalishiga kirganman. Asosiy sabab shu uydagilar deb o'ylayman, chunki ko'pchilik baribir yaxshi rasm chizasan, qiziqasan shu oxirga deb aytishgan. Lekin yaqin o'rtog'im ismi Jasur. O'sha o'rtog'im aytgan, shu 3D Max'ni o'rgansak bo'lmaydi deb qiziqtirgan. U o'qishda qiyinchilik nimasi bo'lgan? Narxida bo'lgan. Chunki bir yillik kurs, ya'ni ichida arxitektura, dizayn, 3D Max hammasi komplekt joylashgan. Shuni hisobga ko'p o'qituvchilar o'tishi kerak, narxi qimmat bo'lgan. Ularning arendasi ham qimmat joyda o'tirganini hisobiga o'sha payt adashmasam 450-500 ming edi. Dollar kursi 400 ming atrofida edi. Ya'ni 100 dollardan baland bo'lgan kurs. Kurs narxi baland bo'lgan. O'sha pulni topish muammo bo'lgan. Chunki uydagilarga men institut o'qiyapman, iqtisodiyot universitetida o'qiyapman, sohani o'zgartirdim deyish imkonsiz. Addenni pul so'rash imkonsiz. O'sha o'zimizga berilgan ishga berilgan pullardan yig'ib-yig'ib o'quv markaziga to'lov qilingan. O'qishimiz kechqurun bo'lardi. U yoqdan chiqqandan keyin o'sha uyga qaytish masalasida sal qiyinchilik bo'lardi. Avtobuslar tugab qoladi odatda. Taksida qaytish kerak, taksi qimmatroq. Inson tug'iladiki, masalan, unga uy-joy kerak yoki yangi davlat vazifasi ham uy-joy bilan ta'minlash asosiy vazifa. Demak, nima qilinadi? Domlar quriladi, yangi qurilishlar bo'ladi. Qurilish degani o'zi bizani kasbga ehtiyoj degani. Arxitektor kerak, dizayner kerak. Qanaqa quriladi? U qurilishdan oldin uni bir ko'rish kerak, tashqi ko'rinishini, ichini ko'rish kerak, nimalar bo'ladi. Tabiiy ravishda talab oshib boraveradi. Kadr yetishmovchiligi hozir ham bor. Masalan, oddiygina e'lonlarni o'zini ko'rsangiz ham talab yuqori. Masalan, bitta soha tanlandimi, o'sha qiyinchiligida ham boshqasida ham o'sha sohadan ketmaslik kerak-da. Tamom, shu soha meniki deb bildingizmi? Men tanishim bor, bir tanishim bor. Juda sohasi ko'p almashdi-da. Bu yaxshi emas. O'zi ham aytadi, yaxshi emas deydi. Qaysiga ketsam ekan, maslahat so'raydi. Lekin ancha vaqt yo'qotilib qo'yilganda, shunisi yomon. Qara, agar ular mana qiziqish paydo bo'ldi, lekin ikkilanish bor. Ularga eng yaxshisi o'sha o'ziga yaqinroq bo'lgan uchinchi sentrlarga borib yoki masalan, farqi yo'q, internetdan birorta uchinchi sentr topib turib kelib, mutaxassis bilan gaplashib ko'rishdi. Ya'ni o'sha baribir ustoz biladi-da u bolani qanaqa darajada bo'ladi, olib keta oladimi, yo'qmi. Boshlanish darsi bepul bo'ladi odatda, kirib ko'rish kerak. Kirib ko'radi. O'zi topdimi yo'qmi o'shanda aniq bo'ladi. Agar ja bo'lmasa, yana ham aniqlashmasa, bittagi bo'lmasa, bir 3 ta 4 ta darsga kirib ko'rishdi. Shu eng yaxshi qatnashib darsda inson topib olsa bo'ladi yo'nalishini. Mayli, aynan 3D Max emas, balki dasturchilikka kirib ko'rsin, balki o'sha dasturchilikka o'qib qolar. Aynan mutaxassisdan borib, yo'nalishni aniqlashtirib olsa, yaxshiroq bo'ladi. Yoki oldinroqda gruppalarga darsiga kirib ko'rish kerak masalan. 5 oy, 4 oy bo'lgan gruppalar darsiga yangi bola kelsa, men odatda shu 4-5 oylik bolalarga ishini ko'rsataman-da, u qilib turgan bo'ladi interyerda. Masalan, divanda joylashtirayotgan bo'ladi, oldiga gul qo'yadi, chiroyli.
ko'radi, qiziqishlari ham oshib ketadi. Sherigim 5 kg ketadi dedi. Ha, uni ancha uzoq edi. Uni 12 km. Shunday ketaveradi, ketaveradi. Buni yo'q, nima qiladi? Mana uy boshqa tarafda edi. Nega shu o'qish qoldirmagan? Masalan, qolib qolishdi shu tomon, masalan, o'qishga qiziqish qancha deb bo'lgan? Samimiy suhbat bo'ldi. Ha, videogami? Agar anaqa bo'lsa, shu maqsadni aniq qo'ying. Chunki maqsadsiz natijaga erishish qiyin. Rahmat. Rahmat sizga.